Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz do'st birodarlar. Bugun Facebook orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali mana bu do'stimiz, ukamiz Rasuljon Qo'shilboyevni o'zini deputatlik mandatini topshirish, masalan, topshirmoqchi ekanlar. Xo'p, men o'zimni shaxsiy fikrimni bildirmoqchi edim shu masalada. Va o'sha o'zimni o'sha Rasuljon Qo'shilboyevga o'zim murojaatimni ham aytmoqchiman qo'shimcha sifatda. Hurmatli Rasuljon, endi do'stim, yana siz shuncha ishladingiz deputatlik mandati bilan yurib, juda ko'p nima deydi, jon kuydirdingiz o'zbek xalqi uchun. Masalan, endi juda ko'p masalalarni ko'tardingizda. Endi man uni gapirib o'tirishni hojati yo'q, uni xalqni o'zi tushunadi. Rasuljon, biz hozir o'tish davridamiz, juda qiyinchilik davrida o'tyapmiz. O'zi gap to'g'risi, O'zbekistonda o'zi haqiqiy jonkuyar deputatlar o'zi sanoqli qolgan. Mana sizdan tashqari o'sha sizdan mana siz o'sha Rasul Qo'shilboyev deymizmi? Jahongir To'laganov bor, mana Qobil do'st bilan ukamiz bor. Endi jonkuyarni kuydiradigan, bir fikrlaydigan, haqiqiy teran fikrlaydigan faqat sizlar qoldinglar xolos. Shu xalqqa dalda beradigan bitta sizlar qoldinglar. Sizlardan boshqa o'zi bir nima deydi? Endi albatta endi Allohning izni bilan hammasi-yu. Lekin sizlar borsizlar, sizlar xalqning nimasini, dardini, g'amini ko'taryapsizlar. Sizlar borsizlar, uni sal o'zgarishlar bo'lyapti. Mana bu bittasi qolgan deputatlarga men ishonmayman. Bittasi chiqib olib turib 2,5 million nima oylik maosh yetadi, bittamiz bittasi chiqib olib ko'p go'sht yeyapmiz deydi. Bittasi uyga chiqadi, u deydi, bittasi bu deydi, xullas. Bizga bunaqa deputatlarning kerak yo'q. Konkretni ishlaydigan, bir jiddiy ishlaydigan bir deputatlar kerak. Mana masalan, Jahongir To'laganov Chirchiq tumanida juda katta ishlarni olib bordi. Qanchadan qancha odamlarga yordam berdi, qo'lidan kelgancha. Endi buna qilib hali agar sizga ta'ziq bo'layotgan bo'lsa, mana biz turibmiz mana. Biz sizni Allohning izni bilan albatta avvalambor Alloh o'zi turibdi bu yerda, himoya qilib turadigan. Qolaversa biz mana biz sababchi bo'lib sizga yordam beradigan, sizga bir dalda bo'ladigan odam bizmiz xolos. Biz yordam beramiz. Qo'limizdan kelgancha har qanday bir yordam kerak bo'lsa, mana biz tayyormiz. Hop, bundan tashqari O'zbekistonda faoliyat olib beradigan, olib borayotgan o'sha NNO, nodavlat notijorat tashkilotlari bor, inson huquqlarini himoya qilasizmi? Himoyasi bilan shug'ullanadigan. Mana bizni tashkilot bor, o'sha Shvetsiyaning Markaziy Osiyo uyushmasi bor. O'zbekistonda vakolatxonasi bor, ana o'shalar yordam berishi mumkin qandaydir bir muammoga duch kelayotgan bo'lsangiz. Endi bu nima qilib, agar hozir o'zingizni vakolatingizni mandatingizni beradigan bo'lsangiz, endi bu bilmadim, yaxshilikka olib borib kim olmasa kerak, odamlar cho'kadida xullas. Endi mani tushunishim bo'yicha endi man baribir sizni qo'llab quvvatlayman, qayerda bo'lsangiz ham har bitta chiqishlaringizni ko'ryapman, masalan Facebookda, YouTube kanallarda chiqishingizni ko'ryapman. Shuning uchun bu mandatingizni topshirmang demoqchiman. Bu masalada mana biz yordam beramiz qo'limizdan kelgancha. Har qanday nima bo'lsa, bir yordam kerak bo'lsa yoki bir himoya qilish kerak bo'lsa, mana biz tayyormiz. Salomat bo'ling. Hammangizga salomatlik tilab qolaman. Tinch bo'linglar.